qonunchilikka ko'ra umumiy foydalanishdagi gaz tarmoqlariga tijorat maqsadlariga o'zboshimchalik bilan ulanish yoxud tabiiy gazni hisobga olish asboblaridan shu jumladan ularning normalarini qasddan shikast yetkazish yoxud hisobga olish asboblarining ko'rsatkichlarini o'zgartirish maqsadida ularga tasqaridan aralash yo'li bilan talon-taroj qilish o'g'irlikka hisoblanadi. Mazkur jinoyat 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi qo'llanilishi mumkin.